hatto ayollarning chechi uzun, aqli qisqa deb ularni tuyan ko'rish ahvolimi bor. Shuning uchun ayollar islomiy hayotda o'rin ola oladi. Balki o'rin olishi kerak. Hatto ba'zilar tap tortmasdan vatandagi zulmlarning sababchisini shu hijobli hamshiralarimiz va dindor kishilarimizga yuklamoqchi bo'lyapti. İslam ayollarni uyga mahkum qilgan, jamiyatdagi kimligini o'chirib tashlagan, ularni narsakeraklarga o'xshash hamma odam foydalanadigan jahiliyat jamiyatidan qutuldirib, hayosi bilan, adab axloqi bilan, hijobi bilan ijtimoiy hayotning ichiga akirgan. Uyg'ur jamiyatida ayollar qarata mundaq oshqun ikki xil muomalani ko'ramiz. Ularning birisi ayollarni ijtimoiy hayotdan butunlay ayirib, ularga ijtimoiy faoliyatlarda hech qanday o'rin berilmagan muomala. Hatto ayollarning chechi uzun, aqli qisqa deb ularni tuyan ko'rish ahvolimi bor. Amaliyotda bu muomalaning İslam bilan hech qanday aloqasi yo'q. Bu islomdan ilgariki jahiliyat jamiyatining ayollarga tutgan muomalasi. Agar ayollarning aqli qisqa bo'lsa edi, Alloh payg'ambarga tunji yordamchi, tunji yer yo'lakni ayol kishi qilib tanlamas edi. Payg'ambar alayhissalomga tunji vahiy tushib, Rasululloh qo'rqib, huduqib, nima qilishini bilolmay turganda payg'ambar alayhissalomga Varaqat ibn Nawfalning qashig'iga berib ahvolni dang deb yo'l ko'rsatgani ayol kishi. Payg'ambar alayhissalom Hudaybiya sulhisida sahobalarni qoyil qila olmay, gap kuntamay turgan vaqtda payg'ambar alayhissalomga sahobalarni qoyil qilish usulini ko'rsatgani ayol kishi. İslam tarixida e'tiqodi va dini uchun tunji qatim jini bilan fidokorlik ko'rsatgan kishi ayol. Tunji qatim islomni qabul qilgan kishi ayol. Jannatning dadining yoki akining tapini ostida emas, onaning tapini ostida qilganligi, payg'ambar alayhissalom vidolish nutqida ayollarga yaxshi muomala qilishga alohida tavsiya qilganligi va mangulik qoladigan Qur'on Karimda ayollar ismi bilan maxsus bir surning nozil qilinganligi islomning ayollarga naqadar qimmat berganligini ko'rsatib turadi. Jamiyatning yarmini ayollar tashkil qiladi, qolgan yarmini ayollar tug'udi, ayollar tarbiyalaydi. Shuning uchun ayollar islomiy hayotda o'rin ola oladi. Balki o'rin olishi kerak. Chunki ayollar bo'lmagan har qanday faoliyat kamtuk, mukammal bo'lmaydi. Ayollar ijtimoiy hayotning hamma sohalariga kira oladi. Ammo al-istihya hayo bilan, adab axloq bilan va hijob bilan bo'ladi. Ayollar o'qish kerak, o'gitish kerak. Masalan, payg'ambarimizning ayoli Oysha onamiz katta olim sahobalarning biri edi. Dars o'gitadi, hatto aylami kelib uningda o'qiydi. Ayollar ishlay oladi. Masalan, payg'ambarimizning davrida Mard Sahi deb nomli ikki ayol sahoba bor edi. Ularning birisi Abdullah ibn Mas'udning ayoli Zaynab, yana birisi payg'ambar alayhissalomning ayoli Zaynab. Abdullah ibn Mas'udning ayoli Zaynab pul topgan, ishlagan, tijorat qilgan. Shu topgan pullardan ko'p sadiqalarni qilgan. Shuning uchun ular Mard Sahi deb atalgan. Uyg'ur tariximizda ayollarning jang maydonlarida oxirigacha chekinmasdan haqiqiy islom ayollarga xos jasorat bilan o'lsak shahid, qolsak g'azida boturlarcha elishib shahid bo'lganligini, Uchturpanda yuz bergan xalq inqilobining unutilmas simosi bo'lgan 7 qizlar maqbarasi va 5-iyul voqealaridan ko'rib olamiz. Agar dinimiz ayollarni ijtimoiy hayotdan butunlay ayirib uyda o'tirishga buyurgan bo'lsa edi, ularga hijob farz bo'lmas edi. Ularga hijobning farz qilinganligi, gap qilganda nazlanmay gap qilishga buyurilganligi ularning ijtimoiy hayotga aralasha oladiganligini bildiradi. Yana bir oshqu muomala bo'lsa, ayollarimizni ozod qilish, hurlikka chiqish nomi bilan ayollarimizdan hayoni, adab axloqni va hijobni ayirish maqsad qilingan muomala. Amaliyotda bu ayollarni erkin qilish emas, balki ayollardan erkin foydalanishni maqsad qilganlik. Ayollarning qimmatini va ippitini yerga urganlik. Musulmonlar jamiyatini yiqitishga, musulmonlarni islomdan yiroqlashtirishga uringanlik. Musulmon ayollarning hijobi va kiyinishiga bo'layotgan bu hujum va tanqidlar yengish emas. Islom dushmanlari musulmonlarni qurol orqali yiqitolmaydiganligiga ko'z yetib, oldi bilan ularning eng cho'ng ma'naviy kuchi bo'lgan islomdan suslashtirish. Buning uchun oldi bilan ayollarni hijobsizlashtirib, erlarni shahvaniylikka boshlab, ularning ruhiyatini zaiflashtirish orqali ularni yengilib bo'lganligini tunib yetgan. Shuning uchun 1826-yili Misrda hijobga bo'lgan hujumning tunji qadami besilgan. Hijobni taraqqiyotni to'sadi, qaloqlikning ifodasi deb tashviq qilgan. Bu chaqiriq islom dunyosida ayollarga nurg'unlagan salbiy ta'sirlarni ko'rsatgan. Ayollar hijobsizlashgan, erlar shahvaniylikka yuzlangan. Bu usul Osmoniylarning yiqilishida muhim rol o'ynagan. Ayollarning hijoblarini tashlashi ularni taraqqiy qilishga emas, chekinishga, ularni madaniyatlashga emas, shahvaniylikka, buzuqchilikka boshlagan. Oxirida taraqqiy qilish va madaniyatlashning kiyim-kechak bilan emas, iddia va tafakkur bilan bo'lganligini tunib yetishgan. Vatanimizdagi tajovuzchilarmi bizni yo'qotish uchun oldi bilan hujumni islomdan boshlagan. Islomni yo'qotish uchun oldi bilan ta'lim, tarbiya va ayollarning hijobidan boshlagan. Dindan yiroq nurg'unlagan kishilar xotirjam yashagan vaqtlarda bizning vatanimizda nurg'unlagan ustozlarimiz, nurg'unlagan hamshiralarimiz ta'lim, tarbiya va hijoblar uchun nurg'unlagan qurbonliklarni bergan. Mana hozir dindan yiroq hatto hijobsiz hamshiralarimizmi qurbonlik bermoqda. Chunki masala hijob masalasi emas, masala e'tiqod, kimlik masalasi. Hozirmi erkinlik, demokratiyani da'vo qiladigan bu chet elda ayollarimizning hijobiga, uning
o'xshab qoldi, buningga o'xshab qoldi degan har xil bahonalar bilan hujumlar qilinadi. O'xshab qolganlik uchun jazolash, bir millatdan, bir dindan, bir oiladan bo'lganlik uchun hammani bir tayoqda haydash bu zo'migar mustabidlarning iddiasi. Hatto ba'zilar tap tortmasdan vatandagi zulmlarning sababchisini shu hijobli hamshiralarimiz va dindor kishilarimizga yuklamoqchi bo'lyotdi. Maqsad nima? Tajovuzchilarni oqlashmi? Bir odamning o'zining zaminida o'zining e'tiqodiy kimligi, milliy madaniyat bilan yashash huquqi qachondan beri jinoyat hisoblanib qoldi? To'g'ri, e'tiqodimizdan, milliy kimligimizdan butunlay voz kechib, dushman bilan hech qanday farqimiz yo'q, ularga o'rlashib ketgan bo'lsak, balkim bu zulmlar bo'lmasligi mumkin edi. Dushmanning maqsadi mana shu, lekin islomsiz, uyg'urliksiz bu xotirjamlikning nima ahamiyati bor? Adamni afsuslantirdig'ini e'tiqodimiz qilingan bu suiqasdning tunji qadami bo'lgan hijobga bo'layotgan bu tanqidlar oldida bir qism diniy olimlarimizning ruhiy jihatdan mag'lub bo'lishi. Aslida diniy olimlar bundaq masalada sezgu bo'lishi, ishlarning ko'rinishiga emas, mohiyatiga qarash kerak edi. Chunki bu bir parcha raxt qilingan hujum emas. Bu islomdan iborat bir qurilishning eng muhim halqali qishlaridan bir qishni elib etishga qo'l uzatganlik. Chunki bu binoning mustahkam turishida ayollar muhim o'rinda turadi. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر نسير